Assalomu alaykum Qirg'iziston xalqiga. Marsel bilan Erkabulan To'xtarni bo'yiga katta gapirib, Erkabulanga ishonib, недовольный gapirib qo'ygan ichidan Qirg'iziston xalqini g'alaba bilan chin qalbimdan tabriklayman. Marsel bovurim, красавчик, молодец, omadingni bersin. Yutasan deb o'ylamagan edim. Ikkalasini ham, to'g'risini aytaman, hurmat qilmayman. Ikkalasi ham men uchun никто, lekin auditoriyani, Qirg'iziston xalqini hurmat qilganligim uchun, мужик gapirdimi, gapi действо qilgani bilan мужик bitta любой shartlaringni bajarib beraman deganman, qilaman. Mana shu videoga layk bosib, подписка bosib, kommentariyaga любой bitta shart yozinglar. Eng ko'p layk to'plangan kommentariyani shartini bajarib, mana shu profilimga joylab qo'yaman. Qirg'iziston xalqi, yana bir marta sizlarni tabriklayman. Erkabulan To'xtar, qaytib sen boy poylarga chiqaverma. Sen tinchgina kinoyingda бюстгальтер ing bilan qizlarni boyagi Mercedes Benz tursigini kiyib, ko'chalarga borib kinolaringda o'ynayvergin. Женский tursiklarda. Sen никто bola ekansan. Senga ishongan men ahmoq. Qirg'iziston красавчик. Marsel, от души. Olg'a, Qirg'iziston. Let's go.